Shuningdek, davlatimiz rahbari bugun Yangi O'zbekiston bog'idagi Mustaqillik monumenti poyiga gulchambar qo'ydi. Vatanimiz mart va jasur, tinchlik sevar va mehnatkash qahramon xalqimiz sharafiga qo'yilgan monument poyiga gul qo'yish marosimida davlat va jamoatchilik vakillari ham qatnashdi. Yangi O'zbekiston jadid bobolarimiz orzu qilganlardek erkin va ozod, ma'rifatli jamiyat odamlari. Bugun jadal rivojlanayotgan mustaqil O'zbekiston dunyo miqyosida o'z o'rnini tobora mustahkamlamoqda. Inson qadri ustuvor yurtimizning bayrog'i katta arenalarda baland ko'tarilib, madhiyamiz yangramoqda. Albatta, buning barchasi istiqlol mevasidir. Anadagi muvofiq O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Yangi O'zbekiston bog'iga tashrif buyurib, Mustaqillik monumenti poyiga gulchambar qo'ydi. Mazkur monument ona vatanimiz, mart va jasur, tinchliksevar hamda mehnatkash qahramon xalqimiz sharafiga qo'yilgan muhtasham obida. U prezidentimiz g'oyasi asosida davlatimiz mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan bunyod etilgan. Unda mamlakatimizning uzoq tarixidan boshlab to bugungi kungacha bo'lgan eng muhim voqealar, buyuk alloma va jahongir bobolarimizning simolari aks ettirilgan. Monumentning eng yuqori qismida tinchlik va osuda hayot timsoli humo qushi tasvirlangan. Marosimda shuningdek Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senati, Prezident administratsiyasi, vazirlik va idoralar, Toshkent shahar jamoatchiligi hamda Parij 2024-33 yozgi Olimpiya o'yinlari chempionlari va ishtirokchilari monument poyiga gulchambar qo'ydilar. Yangi O'zbekiston bog'idagi ushbu majmua davlatimiz ozodligi va barqarorligi ramzidir. U birdam, ulug'vor niyatli xalqimizning orzu maqsadlarini, barqarorlik yo'lini aks ettiradi. Milliy istiqlolimiz ko'p millatli jamiyatimizni yangi yutuq va yuksak marralar sari ilhomlantiraveradi.